Korrupsiyani oldini olish bo'yicha menga bir taklif berish kerak. Tizim bundan ham qattiq bo'ladi. Ana shuni bilinglar hammalaring. Qonun ustuvor, jazo muqarrar bo'lish kerak. Odamlar ishonish kerak. Korrupsiya yo'q O'zbekistonda. Bu qo'shiq kimgadir yoqsa, yoqmasa, bir boshqa bir o'lim kuylayveraman. Bizda ham taklif bor yurt boshimizga. Poraxo'rni xalq oldida quloqim kesing. O'zgarmasa qo'li birla oyog'in choping. Pichoq borib suyakka qadaldi yetar. Qancha o'zbek o'zga yurtda qul bo'lib yashar. Rahming kelsin xalqqa ham monopolistlar. Kim bo'lsa ham aybi bo'lsa quloqim kesing. O'zgarmasa qo'li birla oyog'in choping. Dunyo xalqi kosmosga uchish dardida. Bizda kalta paypoq soqol avjida. Uyatmasmi uyg'onmasak o'zbek shaniga. Yeb to'ymas o'g'rilarni quloqim kesing. O'zgarmasa qo'li birla oyog'in choping. Ey xalq sizga ishonyapti qattiq qo'l bo'ling. Yangi O'zbekistonda adolat quring. Vatanda jon kuyar mard yigitlar bor. Nomard poraxo'rni quloqin kesing. O'zgarmasa qo'li birla oyog'in choping.